Gapirin. Assalomu alaykum. İsmim Furqat, familiyam Yo'ldoshev. Bo'stonliq rayonida Azal kentda yashayman. Navroz mahallasida turaman. Ko'chamning nomi Fazila Xo'jayev. 62 uyda turaman. Kecha marakada og'aynim o'tganda maraka emas, ko'mishgandan keyin tursak mahalla komiteti telefon qilib oldi, xatasiz deb. Men uyda emasman. Og'aynim o'lgandi, ketaydim desam, shu og'ayningizga bo'lsangiz ko'cha chiqib turing dedi. Mayli chiqib turaman deb chiqib tursam, bitta Damas'ta kelishdi-da, menga 900 mingga qo'l qo'ydirishdi. Qalam yozilgan ekan 900 ming. Qo'l qo'ydirishdi-da, keyin qarasam 900 ming beradim desam 500 ming berdi. Mahalla komiteti kelib, "Oka, mashinaga shukr qiling" dedi. Mahalla komitetini ismi Abduxani. Mashinaga shukr qiling, ertaga sizga tushuntiraman dedi. Keyin kechqurun kelib telefon qilsam o'ziga mashinaga shukr qiling deyapti. Keyin nega menga 900 mingga qo'l qo'ydirib 500 ming berdilaring, qo'yani qani desam, siz aralashmay ishingiz bo'lmasin deyapti. Men sizga murojaat qilgani mana nomer hisobi sizga murojaat qilyapman. Qo'lingizdan kelsa yordam bering. Bular prezidentni nomini yomonlab, mana shuncha prezident yaxshilik qilsa ham bular puldan urib qolib bergisi kelmayapti. Mahalla komiteti, prokuraturami kim bilmayman. Bittasi men prokuraturadaman deb Alov degan yigit menga do'q qildi. Siz bular ashi pul sizga deb menga do'q qildi. O'zim nogironman. Hali pensiya ham chiqmadi, men o'tiribman. Sizdan iltimos, qo'lingizdan kelsa yordam bering. İltimos, rahmat. E'tiboringiz uchun rahmat.